عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولاً بار ربمزجا حمد صنولار بسم وبيغمبارمز سيغولو بيغمبار محمد صلى الله عليه وسلم ده صلواتي بسم. عزيز برادرلار يرزدگي مسلمانلار shu makka to'g'risida sizlarga bitta bir fazilatni aytib o'tmoqchimanki, mana shu ko'rib turganlaring mashalloh Alloh taoloning bayti. Mana shu Alloh taoloning bayti Qur'oni Karimda suralarda kelgan. Makka, Bakka, Ummul Qura. Ummul Qura ya'ni qishloqlarning onasi, qishloqlarning onasi. Bu muqaddas joyga yetadigan joy yo'q. Bu yerda bir rakat o'qigan namozimiz 100 ming rakatni ajrini oladi. Bu yerdagi qilgan ehsonlaring, masalan, biz boshqa shaharlardan kelsak, yerdagi ajr bilan bu yerda ajri yana ham boshqacharoq. Bu yerdagi qilgan gunohda ham gunohi yana ham kattaroq gunoh. O'shaning uchun aytamanki, har bir musulmon mansub Alloh taoloni baytiga kelishga nasib etsin. Bitta dalil ki, Subhanahu va taala, Subhanalloh, mana shu ko'rib turganlaring Baytulloh Alloh taoloning birligiga, Alloh taoloning boyligiga. Bu tovfda kambag'al, boy, ya'ni nogironlar ham Allohga bitta tavhid bilan zikr qilib, Alloh taologa zikr qilishadi. Subhanalloh. Ta'zim, Subhanalloh. Islomdan oldin kofirlar havas qiladiki, agar Quraysh surasini o'qisalaring, li ilati Quraysh ilati kumrihata shida'i was-soyf fal ya'budu robba hadzal bayt allazi at'amakum min ju' wa 'amalakum min khawf. Bu Qur'onda ma'nosiki, subhanalloh, kofirlar ham mana shu yerga kelib tijorat qilishganki, mana shu yerga kelib Makkada savdo qilib ketaylik va Alloh taolaga hamd va sanolar bo'lsinki, bizni ochlikdan bizni asahragandi. Bu yerga hammani havas keladi. Men Alloh taolodan so'raymanki, har bir musulmonga mana shu yerda Alloh taoloning baytiga kelishi nasib etsin. Ko'p akaxonlarimiz, ota-onalarimizdek jo'natalik ota-onalaringa ham chiqib kelishi nasib etsin. Sizlarga ham chiqib kelishi nasib etsin. Dard to'shagida yotgan opaxonlarni va onaxonlarni Alloh taolo dardiga shifo bersin. Kim uzoq safarda yurgan bo'lsa, Alloh taoloni o'zi asrasin. Amin, amin ya robbil alamin. Inshaalloh mana shu rolikni ko'rib, sizlar bir ibrat olasizlar. Ibrat olinglar, havas qilinglar, pul yig'inglar, mana shu yerga kelib turing. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam uchta masjidni bizga ziyorat qilishlikni amr qildi. Alloh taoloning baytini o'zlarini masjidlarini Madinai Munavvarda va Masjidil Aqsodagi. Bu yerda kofirlar payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ko'p g'am berdilar. Ko'p mushriklar azob berdilar. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam majburlaridan Makkadan Madinai Munavvaraga hijrat qildilar. Agar Alloh taolo hijratni amr qilmaganlarida payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam Makkada qoladi. Ya'ni chunki Makkadagi ibodat, ertaga xoyr qilishlarga yetadigan katta ajr yo'q. O'shaning uchun subhanalloh, har bir mo'minni, musulmonni Alloh taolo shu Alloh taoloning baytiga yetkazsin. Mana bizlar aytadiki, subhanalloh, bir marta keldi, ikki marta keldi, uch marta keldi. Bu yerdan odam to'ymaydi. Subhanalloh, men bitta to'ydim degan odamni eshitganim yo'q. Hojilarimiz, umrachilarimiz keladiki, Makkaga, Madinai Munavvaraga to'ymaydi. Mani mehrim mana Alloh taoloning baytida to'plaman. Mani mehrim faqat Makkada. Eng yaxshi ko'rgan, dunyodagi eng yaxshi ko'rgan masjidim Makka shahrini yaxshi ko'raman. Alloh taolodan so'raymanki, ya Rob, yana shu yerga kelishlikni. Subhanahu va taolo, Alloh taolaga hamd va sanolar bo'lsin. Inshaalloh sizlarga ham keladi mana shu videoni ko'rgan rolikimda menga havas qilmanglar. Alloh taoloning baytiga kelib havas qilinglar. Alloh taolodan so'ranglar. İnşallah hammaga nasib qiladi. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li Makka shahridan
Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. 2018-yil juma kuni. Assalomu alaykum va rahmatullohi.